Hammaga assalomu alaykum, qadrli sahifamiz kuzatuvchilari hamda obunachilarimiz. Bugun sizlarga 25-avgust haftaning yakshanba kuni pozitiv kayfiyatda nasib bo'lsa Navoiy avtomobil bozoridan videoroliklarimizni sekingina boshlash arafasidaman. Xudo xohlasa videoni boshidan aytyapman, layklarni bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Sizlarga uchun qulay va bo'lgan arzon avtomobillarni chiqarib o'tishga harakat qilaman. Joylomon bu sakila sizlar uchun doim xizmatdamiz. Qani ketdik videoga, marhamat. Hop, 2015-yilda ishlab chiqarilgan yangi hafta Navoiy avtomobil bozor narxlarida boshlab ketaveramiz. Aziz do'stlar, videoga maksimal like bosib, do'stlarga ulashib qo'yaverasizlar. Kaskalari qayerda aka? Kapot krila. Osvetilda ham bor. Strashni bo'lmaganmi? Yo'q, unda strashni yo'q. Chashka rangi ham bor. Yaxshi. Ikki yarim kirib yurdi. Halol qaraydi. Balonlari yaxshi. Shunga qo'yingan ekan. Mana ichki salon holati. Nech pul deyapsiz narxini aka? 2022 yil yangi gaz balon qo'ydingiz. Chiragan joylar yo'qmi? Oz-moz bor, ha? Xo'p, yaxshi. Yaxshi hammasi. Berish narxingiz nech pulga berasiz? 13 ming beraman. Pastaga ham kelishamiz. Variantlar yo'qmi? Telefon nomer 94 470 55 95. 55 95. Aziz do'stlar, bozor juda ham bir bu haftadan bir barakali boshlandi desam ham bo'ladi. Bozor boshidan baraka bo'ldi. 2015 68 million so'mga barakasi bo'ldi. Yaxshi kunlarga buyursin, taqdim shamol o'tiversin, baraka topsin egalari, yangi egalari. Xo'p, qadrli do'stlar, o'zimizni obunachilarimizdan Nexia 2 chiqqan ekan, bitta ko'rib olib nasib bo'lsa yaxshigina chiroyli qilib qilib beraman. 2010-yil ishlab chiqarilgan, mana bu yerkasini ko'rishingiz mumkin. Kraskalar qanday, Tomas aka? Kraska yo'q desa ham bo'ladi. Deyarli yo'q, qaro. Bu yerda bor. Ha, bu yer detalli emas. Faqat balonlarda xarajati bor ekan. Balonlar 50% balon qo'yish kerak. 3-chi paket liniya, tak, propan qo'yilgan. Balonda xarajati bor akalar. Xo'p, prosoy, 1-chi pozitsiya. Stekollar o'rta holat. Salonlari ham. Yildan oshnasi. Mana. Ya ne tane kenka. Mana akalar to'liq. Narx qancha edi buni? Aka qancha so'rayapsiz? 55 million so'rayapsiz. 55 kelishamiz yana. Ha, kelishtiradigan joy bor. Bo'lish narxi qancha bularga? Nechaga berasiz? 55 deganizmi? 55 ga qo'ymaymiz. Kelishtirib, loji bo'lsa. Endi tinidlar qochmaslik uchun ko'p balan aytmadik, lekin balan ko'p tusholmaymiz ham shunga yarasha. 50 lar bo'lib qoladi. 50 lar bo'lib qoladi. Masalan, 70 million deysha mumkin edi-ku. Telefon nomer. Telefon nomer 94 lik. 94 377 377 85 55. 85 55. Xo'p, bilaman bu mashinani ham ishqibozlari yetarlicha topiladi. Rossiya qatnovchi akalarimiz
Meni bu videomda aniq sevib qolishlari mumkin, chunki o'zlari qatnab, avtomobilning xarakteristikasi bilan to'liq tanishlar. Xo'p, 2018-yilda ishlab chiqarilgan Lada Largus avtomobilini ko'rsatib o'taman. Xo'p, balon qismlari yaxshi holatda turibdi. Kraskasi qanday aka buni? Toza kraska. Top-toza 100%. Diskalari o'zining radnoyi, Midgard pult. Probegi qancha bo'ldi? 90 ming. Yurgan masofasi havo sof yurgani 90 ming kilometr deb aytishadi. Mana orqa o'rindig'i 7 kishilik Lada Largus 7000 stalik. Bemalol akalar, kraskasi toza, olgan odam baraka topib minadi. Liniyaga qatnovchilarga yoki Rossiya bo'yicha eng optimal qulay variant hisoblanadi. Xo'p, narxi 175 mingda aka. 165 million aytilishi. Yana ishqibozlari bo'lsa, kelishtirib, chiroyli qilib beriladi. Aka, bo'lish narxini ayting. Ketadigani. 150 lar bo'lmaydimi? Naqd pul bilan sanasa. Kelishamiz, nomer qoldiramiz, kelishamiz. Qoldiring nomer. 93-lik 472 91-24. Xo'p, obunachilar, Spark so'ragan insonlar uchun marhamat, bitta ko'ramiz. 2012-yilda oxiri ekan. Salomlari, hammasi holatini ko'rsatib beraman. Zo'rimsiz. Yangi motorda chiqqan ekan. Konsentratsiya ishlaydi, 2 kurkidan oshgan ekan. ABS hammasi bor. Detallar ham qo'yilgan. Motor qanday aka, moypoy yemaydimi? Qayerda xarajati bor? Xarajati yo'q. Xarajati yo'q. Izgar pul. 5 so'mga 2 rubldan oshgan salon holati. Mexanika turibdi, chexollari ham bor, oyoqdagi polik. Dinonim hammasi tashlangan akalar. Mana boradigan joy. Xarajat qilib o'tirmaysiz. Narxi 62 million so'rashyapti. Kelishtirib olasiz va yana. Aka, buni bo'lari qancha? 55 naqdga berasizmi? Qo'shsa-chi hozirroq. 58 bo'lsa ketadi. Variant ham bormi 15 20 ga? Naqdmi? Xo'p, buni yil necha? 2010. Qayerda kraskasi bor? Krilo kapot, sitrin. Krilo kapot, udar. Yo'q, ha? Tekshirib olaveradi. 3-chi paketning metani qo'yilgan akkumulyatorlari. Xadovoylar qanday aka, motorlar? Motor xadovoylar yaxshi ekan. Xarajati bormi, yo'qmi aka? Yo'q, ha? 100 ming kilometr. Gentra Nexo chiroy qo'yilgan. Sexollari bor, oyoqdagida nilonim, polik hammasi tashlangan. Ko'rasiz akalar, yana-yam. Qancha so'rayapsiz? Qancha so'rayapsiz? 35 million. 35 million kelishamiz. Telefon nomer qoldiring aka. 93-lik 93 757 757 0021. 0021 30 atrofiga kelib qolamiz buni. Yo'q, 3 deb beraman. Ha, bir ikkisini qo'shganiga berasiz. 33 million oxirida. Yaxshi. 2010-yil. Yaxshi. 3500 bo'lsa berasiz. Azizlar, 2010-yil Nexa 2 bittagina ko'rib olingizlarchi. 3,5 ming dollar bo'lsa berib yuboraman deyapti. Realnik maniki. Kraskasi bormi? Polni bo'lgani, asfalt qilingan. 1.6 motorda gidravlika ham bor. Polni kraskadan chiqib yuborgan. Sumaydalasizlar, yurgani qancha aka? Yurgani 3,5. 3,5 kurik bo'ldi. Zubor o'ynay qo'yilgan, zubor yem. Ha, probegi halolmi? Halol aka, o'ziniki 100%. O'ziniki, 100%. Hoppa. Sumka qilingan. Sumka ham bormi? Ha, orqa bagaj bo'lgan ekan. Narxi nech pul? 3500 bo'lsa beraman.
yana kelishamiz. Yaqa o'zi 3500 ga bitta Matiz puliga. Pul zarurligi uchun shunday deyapman. Variant bermaysizmi? Yo'q, boshda 2500 qolganini kutsak bo'ladi. Kutsak bo'ladi. Mashinchaga javob. Motori hali ochilmagan, yangi qo'yganman motor. 1.6 motori. 1.6 ni yangi qo'yganman. Nomer ayting. 90 kuchli 953 953 10 66 10 66 Lacetti eskibozlariga akalar 2010 yil ishlab chiqarilgani bor ekan bitta ko'ringlarchi ko'pchilik Lacetti ham so'rashadi kraskalari bormi aka pol nasibiz bo'lgan ha bitta yangilangan kraskasi udari yo'qmi Yurgani qancha bo'lgan? 460. 460 ming. Go'zan ekan. Shexol polik. 460 ming. 4.5 kurok optra fara qo'yilgan. Pulni qancha deyapsiz? 80 kelishamiz. 2010 yil. Mexanikami? Ha, mexanika metan gazi bor. Metan gazlari bor. Motor sportivniy. Xarajati bormi aka kurokni? Karobka, motor, xadovoy yaxshi. Xadovoylar ham zo'r. Yaxshi. Aka, bo'lish narxi qancha bo'ladi? Berarsiz. 75 kaga bo'ladi. 70 pastroq bo'lmaydimi? O'zigacha. Ha? 70 o'zigacha. 70 so'radi. So'radimi? Hay, qo'shsa 1-2 so'm qo'shsa kelishamiz, ha? Telefon nomer qoldiring. Aytaman, motorlar sportivni qilingan. Telefon nomeringiz 93 lik 058 098 93 Mana shu jentran savdosi ham bo'lyapti. Menimcha pishib qolsa kerak. Ungacha biz Lacetti ko'rib turamiz. 2006 yilda ishlab chiqarilganini bitta ko'ringlarchi. Kraskalar qanday ekan? Kraskasi asfalt bo'lgan. Udari yo'qmi? Salomlari yaxshi. Xarajati bor motor korobka xadovoylarda. Yaxshi. Xarajati yo'q. A 1.6 mi? 2000 bo'ldi. Motor almashganmi buni? Yo'q. O'zining shunday bo'lgan ekan, zavodskiy. Avtomatmi? Avtomat. Mexanik. 15 balon qo'yildi, mijigar pult. Oxir pishib qoladi yo shuni savdo. Android magnetofon. Yurgani qancha edi? Yurgani? 4 kurok yurdi. 4 kurok yurdi. Pulni qancha so'rayapsiz? Narxini. 70 kilo deyapti, kami bor. 70 kami bor, kelishamiz. Ey, mayli. Naqd danga savdosi qancha? Bozor nechta pulga? 60 ga bermadingiz. 1 million qo'shib berasizmi? 61 bo'ldi. Bozordan oshadi aka. To'g'ri kelsa bering. Hay, kelishaveramiz. Telefon nomer qoldiring. 93 lik. 147. 16 72. Gaplashamiz. Aliga aka. Yaxshi narx bo'ldi. Chatki narx bo'ldi, o'rtada. Mana bizda hozir barakat otizdan aka, o'zi qulayga aka, mayli. Jalar o'tsazir, xizmat xizmat bo'lsa qilamiz. Bering siz. Bering aka. Aka, bir nima deding? Aka, bunday mashhurkim lab qo'yibdi. Ne, jalar. Shunda ha, bir nima deding? O'shandan bir nima aytdilar, bersinlar. Bering, bering. Bir yuz 49 149 million 500 ming bo'lyapti. Yaxshi boshingiz. Ha, o'zi besar borimmi? 500 ming. 23 mexanik, toza. Simbolik kreditga 22 ga 23. Aka, jazma aka. Bering, bering aka. Bera olaring lekin. Jazma aka. Bozorda oxiri. Bering aka. Hammasi binovat ashqoda aka.
Bozorda oxuruyuz. Mana ham o'zaman aka. Aka, bunday bank qilish o'z bilan ketadi. Hayr aka, mana o'g'li so'ragan. Sizga o'tib bering. Hayr uchun o'tib bering. Aka 500 ming bering. Hayr aka. Bering aka, bar akani. Undan kamiga azob bermang aka. O'zi 500 ming qarmalagan, nafqani qassob yuraveradi undan ko'ra. Yo, oxir tushib 800 ming emas. Kredit berdi. 800 ming emas. Biz kreditga shuni olmaymiz. Ovozdan chiqdimi? Ey, kreditga beryapti. Ishqibozlariga shunaqa qana bitta ko'rsatib qo'yaman. 2013 yil ishlab chiqarilgan ekan. Qop qora rangda. Hech narsa emi yo'q. To'rtta baloni yangi. Ammo mashinada ichida qizga qiziqadi. Bitta ochib ko'radi. Bitta ochib ko'radi. Lekin qora rangning orqasida ekan. EKT motor, 2 tur avtomobillik. Yana yurgani qancha tog'a? Yurgani? Buning 96 000. Ha, bor ekan o'zi. 196 000 kilometr yurgan. Salon holatlari, chexol, pexol, akalar hammasi radnoy, korobkasi mexanika. Xarajati yo'q-a? Kraskasi bormi? Toza. Top toza. Qancha deyapsiz narxini? Ko'ryapti. Xo'p, 150 million aytayapti ekan. Narxi haqida fikrlaringizni yozib qoldiring. Arzon, qimmat, faralar o'zgartirilgan, chiroyli qilib. Nechta pul bo'lsa berasiz aka buni? 150 ishga berasiz. Ha, ketayotgan narxini ayting. Oxiri 50 dollar. Hay, nomer qoldiring. Berdim. Nomer? Telefon nomeri. 99. 99. 124. 124. 56. 76. Akala Matiz ko'rizlachi, bunaqa rangda, meningcha taxlangan rang. Xo'p, saradan qaytgan-a bu? Sariq. O'zining klassini yashil bo'lgan, keyin sariq yana qaytib o'zining rangiga qo'yilgan. Qayta o'zining rangi almashtirilgan. Qanday holati? Yaxshi. DTP yo'qmi? Motor, korobka, xadavoy. Pulni qancha so'rayapsiz? 35 deyapmiz. 35 kelishamiz. Balonlar yaxshi ekan. Kuritma xarajati bormi aka bir? Qo'pol qilib aytganda bir. Xadavoydami? Yo bir elektron ishlaridami 118 ming degan. Xal o'zinikimi? Probeg o'zinikimi? Ha, o'zinikimi. Yo qotgan tavlo. Yo'q, yo'q. Sostenasi mana. Buferda bir ikki shishalari bor. Endi nimalari bo'lgan? Xo'p, aka, berish narxi qancha bo'ldi? 25 narxi bo'ladi. Shishtirsan edi, sirrazi. Kamer yo'q, aka, bir ikki sim endi xarajati bilan borib qolasiz endi o'zingiz. To'g'ri kelsa bering telefon nomerini ayting. Yo, pullarga bo'lmaydi-kinda 32 larga bo'lsa. Ya, 32 ham dema, aka, bozor savdo ko'rsatib. Qisqa bozor bo'lsa, jazmaniga bering. Telefon nomerini ayting. Telefon nomer mi? 93-lik. 318. 318. 28-08. 28-08. Nexia ham bo'lsa sotiladigan. 2008 Nexia 2 akalar. Ha, bu yerda faqat aybi mana bir tarafi. Bir taraf mana shu. Shu tomondan. Rextovka, ozroq qisalib. Mana bir 3 millionlik xarajati bo'ldi mana. Ha, bu nima shilib ketdi buni? KAMAZ'ga qismanda. KAMAZ'ga qismanda. KAMAZ. Rextovkalar bor ekan. Mana narigi tomongacha. Bir tarafida bo'tayapman shu. Qancha deyapsiz pulini? Buni 40 deyapmiz. 40 kelishamiz. Balonlari ozroq qana yedirilgan. Balon yeydimi aka mashina? Oldi shunday taxlangan. Hozir yemayapti, ha? Boshqa joyda xarajati yo'qmi?
faqat ish ko'zibdi, motori korobka. Bitta aybi shu tarafi. Ha, o'zi 55 ga olgan. Pul biroz zarurligi uchun sotyapmiz. Aha. Bitta aybi o'sha yerda. Shu aybni aytmoqchiman. Bo'lmasam u 55 ga olgan. 40 million deyapsiz. Kelisamiz, ha, yana. Bir 5-6 million o'tib berasizmi yana? Endi 2-3 million o'tib beramiz. 3 million o'sha nimasini zararga bari ketyapti. 35 naqdiga bering. Shunday olamiz. Ayting nomerni. Shu bo'ynagi. Ha. 93lik. 93lik. 93 318. 318. 28 08. 28 08.